Hayajonlisi, nima qildik o'tgan safargidek savol javob qanaqamiz, boshlaymizmi yana? Ha, bo'pti, nima Bir qilamiz? aqlingizni anaqasini sinab ko'raychi, miya charxlab. Ah, charxlang, charxlang. Birinchi savol. 1 millionda nechta nol bo'ladi? Oltita. Vo, pul masalasida siz aniq adashmaysiz, adashmaysiz. Ikkinchi savol, 20 million ketyapti. Mana, ikkinchi savolda 1 kilo paxta og'irmi, 1 kilo suvmi? A, ikkalasi ham 1 kilodan. Voy, man bekorga shunaqa aqlli bolalar tug'dirmaganda, judayam aqlli, молодец mana ayol. Endi uchinchi, главный savol, mana, syurprizga. Tovuq, 3 kilolik tovuq ikkita oyog'ida turganda 3 kilo ekanda, bitta oyog'ida turganda necha kilo bo'ladi? 1,5 kilo. Bering prizimni.